летая под снег и на районе гай, мечты бывают звуки от яй. Закачу чай, закачу битву, выкину детали, это ритуал. Assalomu alaykum barchaga azizlar. Mening yurtim telekanalida Comedy Show loyihasi efirda. Xush kelibsizlar. Albatta, albatta bir-biridan go'zal mehmonlarimiz tashrif buyurishgan. Ulardan biri Barno opa Teshaboyevaga qarshi chalib qo'yamiz azizlar. Men ana Jasur Umirovni ko'rganimdan juda ham xursandman. Ha, yana o'sha hazil. Yangilari ham bor bu. Jasur Umirov ham yangilanib qoldi ancha. Xush kelibsiz avvalan bor. Sizni gringsiz ko'rib turganimizdan xursandmiz. Mana asl o'zimi ko'rinishim. Alfiya emas, Bozorgul momo emas. Asl yuzingizni ko'rdik. Asl, ha, ana shunday. Barno opani men juda ham hurmat qilaman. Opagina ham har doim chaqirsak, men bugun grimda boraman, men bugun obrazda boraman. San'at fidoyisi haqiqatan. Ko'chada grimsiz yursangiz tanishmasa kerak-a? Grimsiz yursam, ha, uncha tanishmaydi. Siz xafa bo'lmasangiz ham bo'ladi, lekin ba'zi bir ayollarni grimsiz eri tanimayapti masalan. Yashang. Pochchamga qaysi obrazingiz yoqadi ko'proq? Bozorgul. Kim? Bozorgul. Bozor aka? Bozorgul momo. Bozorgul. Ha, o'sha obrazingiz yoqadi. O'zi ham 3-4 xil obrazlari bor, haqiqatan. Jahllar chiqqanda qaysi obrazda kelasiz? Alfiya. Joylaysiz-da? Ha. Ana ajoyib qarang. Parazitni shunday dodini beraymin zor azar. Lekin o'zlari yosh deyiladi, bemalol 80 yosh, 90 yosh, 100 yosh chollarni ham rolini ham o'ynab yashayveradilar-ya, opaga. Chollarni rollari ham bor, xudo xolasa keyingi nimalarda? Xudo xolasa. Bora-bora chol bo'lib kelmoqchisiz, kampir bo'lib kelyotgandingiz. Cholam bo'lib kelib qolishim mumkin. Ehtiyot bo'linglar chollardan, bu chollar yomon chollar. Qarshi chalib qo'yamiz azizlar. Mana shu jamoaga ham begona bo'lmagan, Instagramda juda ham qiziq faoliyatlarni olib borayotgan xonimlar jamoasiga ham qarshi chalib qo'yinglar. Kepslar avvalan bor. Sizlarda savollarga kim javob beradi endi? Bularda hech kimga mikrofon bermadilar, o'zlari sezmay qolishdi. Bizda savollarga hammamiz ketma-ketligida javob beraveramiz. Farqi yo'q. Farqi yo'q. O'z jamoani tashkil topishiga kim sababchi bo'lgan? Jamoani tashkil etilishiga hammamiz uchalamiz ham sababchimiz. Mana shu ikkita dugonam mana guruhga taklif qilishgan. Bu ikkalovligi hammasini boshlashgan. Ha. O'sha mutxish voqeani ikkalamiz boshlaganmiz. O'sha mutxish voqea. Ha, uchalamiz ham. Hammasi mana undan chiqgan. Mana undan. Ha, bulardan. Men bilaman deydi. Hali xotinlar gapda o'tiradi, bir ideya qilaylik deb, ha, boshlab olishgan-da shunaqa. Necha yil bo'lyapti endi sizlarga? Bizlarga hali yil bo'lmadi. 1-noyabrda biz juda eslab qolamiz mana shu sanamizni. 5 oy ekan, kichkina ekan. 1-noyabrda guruhimizga asos solingan mana. Asos solindi. 2022-yil. Eslab qoling. Eslab qoling. Siz bizni eslab qoling, deng. Albatta. 5 oy bo'ldi ijod qilayotganimizga. Gulsanam opa bilan biz oldin ishlagandik, Nargiza kursdoshim. Nima sabab bilan tortib oldinglar? Nima sababdan? Ishlagimiz keldi. O'zlarini sinab o'tdim. Mana gapirsam maylimi? Gapiring, gapiring. Ruxsat berasizlarmi? Bemalol. Xullas, insonni ichida ichki meni bo'ladi-ku, baribir ichida komediyasi bo'lsa, qachondir u yorib chiqar ekanda baribir. Chiqib ketdi men dramani, drama teatr aktrisasi bo'lganimizda ham bizda xarakterimizda, demak, shu qiziq komediyaga moyillik bor. Ana shu narsa baribir imkoniyat bo'ldi, vaqt bo'ldi, vaziyat bo'ldi, chiqdi baribir. Bu ijod insonni hech qachon tinch qo'ymaydi-da, baribir chiqish kerak. Baribir kelib chiqadi-da, chunki ruhiyatingizda o'sha narsa bo'lsa, ko'rinadi baribir deb o'ylayman. Xonimlar nomi qayerdan kelib chiqqan? Yo'q, maktabni oldi xonim sotisharmidi? Yo'q. Endi hamma maktabni oldi xonim sotishardi. Shunaqa yaxshi xonimlar edi u. Xonimlar degan taklif Nargizadan chiqqan. Birinchi biz guruh och anaqa tashkillashtirayotganda Kumush bilan ikkalamizki Nargizani taklif qildik. Nargiza bilan birga ishlayman bitta teatrda. Kumush bilan Nargiz dugona bo'lgan avval. Hozir ham dugona. Xullas, demoqchimanki, nima uchun sal qolsa jamoalar ajrab ketadi hozir. 5 oy deganda ajrab ketishadi. Nima uchun xonimlar, izohlaymiz. O'zbekistonda butun O'zbekistonda har bir kasb vakilasi, hatto uy bekasi ham biz uchun xonim darajasida bo'lishi kerak. To'g'ri. Qadrlanishlari kerak. Albatta. Shu g'oya, shu shior ostida biz har bir ayolni xonim darajasiga chiqishini xohlagan holda shu nomni tanladik. Gapirishim ko'p. Xonimlarga bir chapak chalib qo'yamiz janoblar. Shu
orqada ajoyib oxirgi mehmonimiz, ajoyib bir Bahodir do'stimiz o'tiribdi. Shu bolaga ham qarsa chalib qo'yinglar, ajoyib qiziqchi. Bo'ldi, yetadi Bahodirga. Xo'p, davom etamiz aziz. Tanishtiring, tanishtiring sizni. Mani sariq kostyumim yo'q edi, shuncha orqaga o'tib oldim. Sariq bu yerda hamma ko'k, har xil rang kiyishgan. Sizning rangingizni ajrata olmayapman, Svetda. Ben o zaman ajrata olmadım, şunun için şu kursluğa geldim, kanaka renk, aytamayız. Kök de bu, yaşarlayken karın. Şükür siz evvel o, Bahodir, icatlarınızı muvaffakiyet dileyimiz. Barın opam şogirdlar hisoblanasiz, doğru mu? Elbette, elbette. Juda ham ajoyib ketdi sizlar. Qarsa chalib qo'yamiz azizlar Bahodirga. Demak, qarshi gilosda sahnaga Ochilbek Hamidov, Javohir Jamilov hamda Jasur do'stimizni taklif qilamiz, marhamat. Va bizda san'atkorlar, ya'ni show biznes dasturxoni. Qarshagilar, marhamat. Yigitlar, san'atkorlar dasturxonimizni yaxshilab bezatsak, hademen hozir mehmonlar kelib qoladi. To'g'ri. Shu dasturxonimiz ham show biznes bo'lib ketdi-da, lekin baro. Show biznes o'zi dasturxon bo'lib yotdi-ku, kam. To'g'ri. Dasturxonimiz qaranglar, ozoda. To'g'ri. Bekorga ozoda emas-da bu. Chunki bu yulduzli dasturxonda bu. To'g'ri. Voh, ovqatlarni qaranglar. Voh, men norinni bilasizlarmi kimga o'xshatdim? Kimga o'xshatdim? To'g'ri, Sodiqovga o'xshatdim. Nimaga? Toza Toshkentniki. To'g'ri, lekin. Mana buni men Sho'rbodringni Jahongir Pozirjonovga o'xshatdim. Nimaga? Xalq bildi, ko'p yesang ich tusiraveradi. Lekin menimcha yonidagisi Jonon Shodvon bo'lsa kerak. Nimaga? Ingichka botiring ekanda. Voh, voh, voh. Mana bu tortdi, qara. Voh. Buni Munisa Rizayevaga o'xshataman-da. Nimaga? Xortam 3 qavat. Voh. Endi Munisa ham haligi 3-chi qavat katta. Katta. O'rta qavat ingichka. Voh. Ha, endi tepa qavati bezay berilganda. Munisa desa tort, tort degin keladi-da. Endi. Degin keladimi, yegin keladimi? Unisi ham, bunisi ham. Shirin-da, shirin-da. Voh, voh, mana buni qara. Nima buni qara? Nima? Men mana shu xaladessi Nilfar Usmonovaga o'xshatdim. Nimaga? Nimaga? Buni qara. Xil-xil bo'lib turibdi oxirgi payt. Keyin buni masalligi tozada, zo'rda. Masalligi buni haqiqiy go'shtdan qilingan. Voh, mana bu ko'k somsalarni qaranglar. Ha, kimga o'xshatding? Buni men Lil Xuramga o'xshatdim. Nimaga? Nimaga? Endi ayollar yaxshi ko'radi-da. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Voy! Mevalar ham bor ekan. Voh, bor, bor. Mana bu shaftolarni qara. Voh, voh, voh. Men bu shaftolarni Luiz Rasulovga o'xshatdim. Endi nimaga, nimaga? Katta-katta ekan-da. Yo, mana bu ovqat qara, turishidan kimligi ma'lum. Kim? Kim? Xanim va xonim. Gap yo'q. Yana alohida mantiq xonimlar ham bor ekan. Ey, ey, mana bu ovqatni nomi nima edi? Shu Yo, yo, bu ovqatni hozirgacha nomi yo'q, bu benom bu. Ha, benom. Ha, to'g'ri. Qorin ochganda ketaveradi, masalan. Ha, to'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Voy, mana bu ovqatni qara, mana bu tuxumni qara, archilgan tuxumni. Ha. Alisher Uzoqovga o'xshatdim. Nimaga? Tepadan qarasang yaltirab turibdi-da. Ye, mana bu mayiz qaranglar. Ha. Otabek Mutaxo'jayevga o'xshatdim. Nimaga? Nimaga? Yo'q, bor, lekin bilinmayapti-da. Ya, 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 to'xta, to'xta. Bu men. Ey. Bu maishchi vaqtida uzun bo'lgan paytda hamma yegan buni. Ey. Ya, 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 ya. Endi. Qizlar yo'rim mayiz bo'lib ketganda bu. Lekin hozir ham yeyishadi. To'g'ri, to'g'ri. Ko'rinasan. Ajratib qo'y, ko'rinib tursin oxirgi payt. Qara, buni qara. Turishini qara. Voy, voy, kimga o'xshatding? Endi buni Shahlo Ahmedovaga o'xshatdi. Voy, nimaga, nimaga? Endi Shahlo Ahmedovani o'zi asalda. Yo'q, yo'q. Mana bu yerda fast foodlar ham bor ekan mana. Fast food? Mana shu hot dog, lavash, mana shu fast foodlarni-chi? Ha. Shu ayrim blogerlarga o'xshataman-da. Nimaga? Nimaga, nimaga? Karantin payt ko'payib ketdi shular. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Gaping to'g'ri. Yo'q, undan keyin mana shu fast foodlarni ayniganini yesang, oshqozonning mazasini qochiradi. To'ppa to'g'ri. Aynigan blogerlarni ko'rsang, miyaning mazasini qochiradi-da bular. Ha, to'g'ri, to'g'ri, to'g'ri aytasan. Yo, mana qara. Mana bu olmaga qurt tushibdimi? Ha. Ana shuni boru, Ahad Qayumga o'xshatdim. Olmanimi? Qurtdi. O'zi oxirgi payt shu ko'p mevalarga qurt tushib ketyapti-da. Ha, to'ppa to'g'ri, to'g'ri. Yaxshi saqlash kerak. Turshay qaranglar. Ha, ha. Bilasizmi kimga o'xshatdi? Kimga o'xshatdi? Jasurmiyevga. Nimaga? Jasurmiyev turshayda yurakka foyda. Ha, ha, bu gaping to'g'ri, bu gaping to'g'ri. Lekin ko'p ichsang bu ham ish tushiraveradi. Lekin do'stlar, mana shu oshni
halolni Sherali Jo'rayevga o'xshatdi. Nimaga? Nimaga? Birinchidan haqiqiy o'zbekning milliy taomida bu. Toppa to'g'ri, toppa to'g'ri. Ikkinchidan to'yda ham ketadi, choyxonada ham ketadi, ayniqsa erkaklar juda yaxshi ko'radi-da. To'g'ri, bosh hozirgacha o'lmaydi va bundan keyin ham o'lmaydi. 7 yoshdan 70 yoshgacha hamma yaxshi ko'radi. Iloyim shunaqa o'lmaydigan taomlarimiz bor bo'lsin, ha? Ha, toppa to'g'ri, yasha. Yonida. Yasha, yasha. Yonda ikkita achchuchuga ham bor ekan. Shu ham oshga o'xshatdim-da. Mana bu nima bo'lishdan qat'iy nazar, mana shu san'atkorlar dasturxonimizga nazar tegmasin, ha? To'g'ri aytasiz, Ozodbek. Faizimizni bersin. Alisher baraka top. Nima bo'lganda ham mana shularni boriga shukr qiraylik. To'g'rimi Isroil? Topa to'g'ri. Qo'y o'ziga aynan. Rahmat. Men uchalaringizni Zubachiskiga o'xshatdim. Nimaga? Hamma tomonni ko'ylab tashladilaring. Va bizda klubdagi arzga chiqayotgan ko'rsatuvlardan biri o'zingizlar bilib olasizlar. Qarshi kelinglar marhamat. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar, aziz do'stlar. Kel turmush quramiz. Ja bo'lmasa ajrashib ketamiz. Hozir hamma shuni qilyapti-yu ko'rsatuvi. Efirda so'nggi uchrashuv. Qani marhamat qilasizlar sahnamizga. Bugungi kuyovlikka nomzodimizni chorlab qolamiz. Instagramdagi niklari Vulqon78, ismlari Bekzod aka. Ha, bu kishiga maqsadlari nima bo'lishidan qat'iy nazar menga farqi yo'q. O'zi 45 ga chiqqanlar bu yoshga chiqqandan keyin o'zi farqi yo'q bo'lib qoladi. Qani marhamat sahnamizga Bekzod akani taklif etamiz. Bekzod aka. Bekzod aka. Bekzod aka, birat chiqing endi, tikirib qo'ymasdan. Ha, ha, jiyan, qala, yaxshimiz, ha. Kichkina katayotdimi? Men hali uylanmaganman. Bitta sitat aytaman. Hop. Ular hozir maza qilsin otasini puliga. Oo, yaxshi. Keyin biz maza qilamiz onamizni puliga. Ha, nima uchun shu yoshgacha uylanmaganini mana menimcha xalq tushunib yetdi. O'zi rostdan savol, nima uchun shu yoshgacha 45 yoshgacha uylanmagansiz? Endi jiyan, menga qara. Men shu vaqtgacha 3ta singilni chiqardim. Keyin 2ta ukamni chiqardim. Undan keyin o'zimni ham o'sha belim ham chiqib ketdi. Shu mana shuda. Ha, demak shu singillarni uylab joylayman deb uylana olmagansiz. Yo'q, buni aloqasi yo'q. Biroz ko'ngilga o'tiradigan qiz chiqmadi-da. Nima bunday bosh tortasiz? Ko'ngilga o'tiradigan qizni kutib o'zingiz ham o'tirib qopsiz. Qarama-qarama o'tirib olasiz. Qayerga o'tira? Mana Otabekani boshiga o'tiring men. Bo'ldi, bo'ldi. Voy! Ha. Bu kishiga tikka gapirish kerak. Mana bu yerga o'tir. Ha, qara, yaxshimisan? Ha, xush kelibsiz. Juda ajoyib do'stlar. Endi mana shu kiyov to'raga mos bo'lgan kelinimizga kelinlikka nomzodimizni studiyamizga taklif etib qolamiz. Qana marhamat qilasizlar. Qashqadaryoda tug'ilgan, Namanganda voyaga yetgan, Farg'onada yashayotgan, Jizzaxda vafot etgan, qarindoshiga juda ham o'xshab ketadigan aslida toshkentlik Nargiza Bakayeva, Gulroq qarsakilar. Shu hayotdagi shiorlari qo'lidan kelgancha atrofidagilarni miyasini qog'ish. Yo'q, atrofidagilarga yoqish demoqchi edim. Maqsadlari Fransiyaning eng qimmat restoranida tushlik qilib, uni selfi qilib tushirib, dugonalarini, xonimlarini alamdan kuydirib o'ldirish. Rahmat. Ko'rinishlari 19 yosh, fikrlashlari esa hali fikrlamaydilar. Yo'q, hali biz gaplashib ko'rmadik. Marhamat, o'tirib olishingiz mumkin. Xush kelibsiz. Hop, endi kuyovlikka nomzodimizga savol bermoqchiman. Ayting, bir qalbingizda savollar bordir. Savollaringiz bo'lsa, berishingiz mumkin. Hammaga farqi yo'q. Men roziman. Ya bu ko'rinishlari qiziqtirmaydimi sizni? Sen ayol kishiga o'xshasa bo'libdi. Ha, o'zi aytdim, o'zi 45 yoshgacha uylanmagandan keyin farqi yo'q bo'lib qoladi o'zi. Mayli, hech bo'lmasa mana kelinimizni menimcha savollari bo'lsa kerak, ha? Marhamat. Ha, mana savolim bor. Qani marhamat. O'zi bo'lajak kuyovimiz nima ish qiladilar? Ha, qo'llaridan nima ish keladi? Ha, qo'llaridan nima ish keladi o'zi? Yaxshi savol. Ha, bu qo'llaridan shu vaqtgacha 2ta xotinning ishini qilgan bu qo'llar. Kirlarni yuvgan, ovqatlarni qilgan. Mana shuncha narsani qilib, qo'llari qavarib ketgan. Ha, to'g'ri aytasiz. İkita xotinning ishini qilaman deb qo'llaringizga qadoq ham chiqib ketibdi do'stlar. Davom etamiz marhamat. Sizni 45 yoshliklari chiqiniga tajriblantirmaydimi?
turmushga chiqish lozimisiz agar 45 yoshda bo'lsa? Yo, men unaqa cholga erga tegmayman. Meni ko'rinishimni ko'ryapsizmi? Men 45 yoshli cholga tegmaymanmi? Endi chol deb tashlamang. Demak, do'stlar, nima ham deymiz? Nima ham deymiz? Endi shu yoshga chiqquncha karyera qilgan, uyjo, inomarka, mashina olgan, to'g'rimi? Millioner bo'lgan, tugat desiz, tugatib yuboramiz. Yo, to'xtang. Nima dediz hozir? Qaytarib yuboring. Inomarka mashinasi bor, millioner. Ha, millioner kiyovda bu. Ha, bo'ldi. To'xtatmang deysiz, boshlagan ishingizni oxirigacha meni chiroyli qilib yetkazib qo'yishingiz kerak. Ha, juda ham ajoyib. Mana rostdan ham sizning kimligingizni boshda bilmagan ekanmiz, mana. Mana endi bilib oldik kimligingizni. Xo'p, navbatdagi savol bermoqchiman. Masalan, mebel masalasiga keladigan bo'lsak, hozir ko'p oilalarning ajrashib ketishiga mebellar sabab bo'lyapti. Shu mebel masalasiga qanaqa qaraysiz? Mebellarni kim qiladi? Men mebel masalasiga juda ham jiddiy qarayman. Onajonim, chiroyli qilib kitayski mebel olib qo'yganlar sarpamga. Voy, ajoyib, ajoyib, ajoyib. Yo, men g'ururim bor. Men olmayman. Men g'ururim bor, olmayman. Mana erkak. Mana haqiqiy mart erkak. Kelin tomonidan kelgan sarpolarni olmayman, deyapti, baraka topsin. Bari bitta qarsak cholinglar. Ben sana aytaman, ben kitayski olmayman, turetski bilan faqat italyanski olaman. Bekzod aka, boyadan beri sizni maqtab o'tiribman. Hop, yaxshi. Endi navbatdagi savolni bermoqchiman. Kelin bola, meni eshityapsiz? Labay. Endi xudo xolasi yulduzlarga to'g'ri kelib qolsa, to'yingiz qayerda bo'lishini xohlaysiz? Mani orzularim bor. Hop, xudo xohlasa to'yim Marsda bo'lishini xohlayman. Dugonalarim alamdan kuyib bo'lsin. Voy. Kelin bola, miya ham yap yangi ekan-a. Ha? Yap yangi. Ishlatilmagan ekan hali. Endi ko'ramiz. Qani bu? Kiyo bola nima derkin bu gapga? Nima deysiz? O'ylab gapiryapsizmi? Jinnimisiz? Qanaqa Mars? Men Elon Musk bilan gaplashdim, o'sha kun zang tagan Mars. Kelin, kelinning miyasi yap yangi desam, kiyovniki upakovkada ekan. Umuman ochilmagan ekan. Hop, mayli. Endi sizlarga savol. Mana siz boyadan beri ovozlarni eshityapsiz, to'g'rimi? Ha. Ko'rinishlari haqida qanaqa tasavvurga ega bo'ldingiz? Ko'rinishlari qanday? Mancha, Munisa Rizayevaga o'xshasa kerak. Ha, kelishgan, chiroyli, go'zal demoqchisiz-a? Yoshi o'tgan demoqchiman. Menga o'xshab yoshi o'tmoqda. Ha, tushunarli. Kelinimiz, marhamat, siz endi ovozlarni eshityapsiz, to'g'rimi? Ha, eshitdim. Sizga aytingchi, sizga tasavvuringizda kiyov turaning ko'rinishlari qanday? Shu erkak kishi sal maymundan farq qilsa bo'ldi. Haqiqiy qizlarga xos javob bo'ldi, rahmat. Mana bu nima uchun bu gapni aytayotganingizni ham odamlar tushunib yetib oldi o'zi. Ha, shuni aytar ekan, dilni yayratadigan ham, qizlarni sayratadigan ham pul deb do'stlar. Mayli, bo'lmasam bitta musiqa qo'yib bersangiz, ikki yosh ko'z-ko'zga, nigohlar-nigohlarga. Qani marhamat. Men maymundan farq qilsin dedim, maymun bo'lsin demadim. Qayrim maymunga o'xshaydi. Qayrim maymunga o'xshaydi. Demayapman-ku. Demayman. Men buni munis desam, bu munis Mersiga o'xshamas ekan-ku. Ey, men ketdim, ey, ko'rishdi. Yo'q, ey, aka, o'ylab ko'ring. Ha, do'stlar, nima ham deymiz? Kuyovsiz qolib ketdim. Nima ham deymiz, do'stlar? O'zi bizni ko'rsatuvga kelib, hali hech kim baraka topmagan. Topmasa ham kerak. Endi shu muxlislar orasidan qidirib ko'ramiz bitta, ha? Muxlislar orasidan qani Nagiza Bakayevaga mos nomzodlar bormi? Bormi nomzodlar? Qani? Bor, mana. Ey, bir kegizinglar biz ham ko'raylik bir. Nomzod bo'lib bir haftadan beri chiriyotimiz, ey. Ya odamga ham hisob kerak, ochanday. Men kiraman hozir, ey, shu mash qizni tiragini ko'raylik bir, ey. Mana bitta ham nomzod yo'q ekan, nima ham deymiz endi? Bitta ham nomzod yo'q ekan, shu boisdan ham biz ananaga muvofiq qolamiz va bularga biz alohida nomzod tayyorlab qo'yamiz. Qani marhamat, men. O'zimiz to'ydagi sizlarni bo'yingizga to'g'ri kelmayapti. Ha, o'zi hozir ko'pchilik narsa to'g'ri kelmasa ham uylanvoryapti odamlar. Muhabbat bo'y tanlamaydi. Muhabbat, voy ana, bular o'lib turgan ekan ikkilari deb. Ha, do'stlar, nima ham deymiz? Biz Nargizaxon bilan sarpo suruv masalalarini keyingi safar o'zimiz kelishib olamiz. Nima ham deymiz? Keling, turmush quramiz, jabimiz ha, ajrashib ketamiz. Hozir hamma shunaqa qilyapti-yu. Xudo saqlasin shunaqalardan. Rahmat e'tiboringiz uchun. Nargiza Bakayeva. Bizda noodatiy kasting. Qarsa kelib marhamat. Barchaga assalomu alaykum. Xush kelibsizlar.
Bugün mana biz juda ham mashhur ko'rsatuvlarni, kinolarni syomkasini qilamiz. Bugun aktyorlarimiz kelish kerak. Sizlarni ko'z oldingizda har bittalarini badiiy tilda gapirishlarini ko'rib, saralab olamiz. Marhamat, birinchi aktyorimiz kelishingiz mumkin. Assalom, domlajo, uzr. Assalomu alaykum. Siz yaxshimisiz? Bilopdim, hamma tinchmi? Bilopdim, hamma yaxshi. Zo'r rahmat. Hamma sizga. Xush kelibsiz, xush. Mana keldik mana. Xush kelibsiz. Marhamat, ijodingizni, talantingizni ko'rsatishingiz mumkin. Nima kerak hozir? Qayerga kelganingizdan xabaringiz bormi? Kastingga yozib qo'yibsizlar, shunda kirdim-da, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Badiiy tilda, adabiy tilda bir bizga bir she'r aytib bera olasizmi? She'rmi? Ha. Buyur, tamam. Xolatga kiraman-da, endi hamma qiladi shuni. Hayqiraman tog'lar bag'ridan gumbullagan sado keladi. Nana yerni otash qaridan nimani? Endi bizada nana deydi-da. Nana yerni otash qaridan bacham degan sado keladi. Bacham. Vujudimni qiynayapti. To'xtang, bo'ldi, yetarli. Rahmat. Yoqdimi? Yo'q, endi bir monologlar aytib bera olasizmi bir badiiy tilda faqat? Bitta kino bor. Shohruxxon bilasizmi? O'shani kinosidan ozgina esimga qolganini aytib beraman, bo'ladimi? Xo'sh. Xo'p, yana holatga kirib olay. Men mahbus 716. O'sha qamoqdi darchasidan mayus boqonman. Ko'chaga qarasam, qita yomg'irchi yog'ibdi. Nima? Bilmay turing, qita yomg'irchi yog'ibdi. Qorin och. Ko'z oldim-a. G'ijdivon shashlikchalari. Olot somsalari. Oshi sufi kelibdi-da. Plus bir siz zakaz qo'yoring shuni. Ha, bo'ldi. Xo'p, rahmat. Yo'qmi? Yana nimangiz bor? Yana nimadir aytib bera olasizmi bizga? Bir talantingizni yanada ochib beradigan. Qo'shiq bor. Bo'ladimi? Qo'shiq. Qo'shiq emas, qo'shiq. Ashular. Bo'l. Ha. Qo'shiq. Qani? Qo'shiq hozir. Ha. Ayb sangami yoki mangami endi nima farqi bor hammasi tamom bo'ldi bo'ldi rahmat bo'ldi o'zimiz sizga aloqaga chiqamiz qarsa chal qo'yilib bitta o'zimiz aloqaga chiqamiz ketavering bo'ldi mana aytdim-da o'zimiz aloqaga chiqamiz lekin tik qo'chqorcha bu uytsam oyoqchangiz taget shunda nimtalayoramiz bora qoling Odamlarga nima bo'lgan, kasting aktyor deyapmiz, sevada gapiradi hali ham. Kiravering endi bu. Kelsa, tarishmash, tarishmash. Ya, tarishmash, mana oda odam ezilib ketdi-yo. Assalomu alaykum, akaxon, mana besh shop qo'yas. Cho'ntakka solib qo'yas, qaytini kerak emas, akaxonim. Xush kelibsiz. Mana mana shu yerda kasting bo'layotgan ekan, akaxonim. Kasting bo'layapti. Ertalabdan beri kastingni istab yuribman-da. Kasting. Ertalabdan beri mana yerda 2 soatdan beri mana shu qo'ng'iroqlarni ezaman. Rasa ezaman ochmaysizlar-da. Bu qo'ng'iroq ezilmaydi, u bosiladi. Sizlarda bosiladi, bizda eziladi akaxonim. Akaxonim, xush kelibsiz. Aktyorlikka kasting bo'layotgan ekan. Kasting bo'layapti, xush kelibsiz. Aka, mana biz tug'ma aktyorpsiz-da, mana. Aka, biz raddondan chiqayotganimizda metrikamizga aktyor deb yozib berganda akaxonim. Ha, shunaqami? Sherali jo'rayibdi, Ozodbek Nazarbekovni Erkin Komilovni taniysizmi akaxon? Albatta, ularni tanimaydigan odam. Ashular Anjanni jigaridan-da akaxonim. Ha. Ano Leonardo DiCaprio. Hop. Joni deb akaxonimizni. Hop. Shohruxxon akamizni taniysizmi? Taniymiz. O'shlarni-chi? Anjonga umuman aloqasi yo'q-da akaxonim. Xabarimiz bor. Ha, bo'laveradi. Nima tayyorlab keldingiz? Nima aytib berasiz bizga bugun? Nima aytib beray akaxonim, xohlasangiz zo'rlarini aytib beraman, choyxona boplaridan aka. She'r aytib bera olasizmi? Bo'laveradi. Badiiy tilda gapiring faqat, adabiy tilda. Akaxon, badiiy qilmang, o'zi badiiy til Anjonda kelib chiqqan akaxonim. Anjonning tili badiiy til hisoblanadi-yu akaxon. Bo'pti, bitta she'r aytib bering. Bo'ldi, she'r. Baqiraman tog'lar bag'ridan. Gumbir degan sado keladi. Ha. Ash tarafdan-chi? Qaysi tarafdan? Ash tarafdan. Sal chaproqqa qarang-da, akaxonim. Ha. Ash tarafdan o'lim degan nido kelyapti-da, akaxonim. Ha.
Oğlum, ciğer bağrım kan bulup gitti yo. Yüreklerim ikiye bölünüp gitti yo. Oldu, oldu, özünüzü basın. Özünüzü basın. Hemen yakışık, hemen yakışık. Ege ha ettim, o çayıp beymen dedim. Yakışık. Yani ne kadar korsatı beri alasınız bizi? Ege, ben köp merse korsatı beri alamam. Siz köşke 900 yeter mi? Ege ha ne? Yeter mi? Maşette, maşette bitti. Manalok çabuk ya, manalok alıyorlar. Manalok. Aşina bizde manalok diye dedik ya. Hop. Bitti adam yaprat diyor çıkıp. Hop. Aşina ite panta. Ana. Kaysı bu, sahneden. Kaysıdan parça bu. Ha, vur bazara. Ne mi? Ne mi? Akıllı ama bu adam ne mala yapsın? Ne mala tıpayım ağzı, kulağı sıkar mı, işitme yapsın mı? Vur ne mi o? Ancalıyla bitti yaprat dedik onu. Vur ne mi o? Vir bazara. Aşina, ne parça bu? Hamas artık su hakem. Ha. Men mahpus. Mahpus. Birimin 1996 yılı men taka. Yaxşı. O aşı yollarga qarab turib yüreği bağlarım ezilip, ezilip keti yaptı da ki hon. Hayalimde maşıçı, perivaldı patırları, vay ay. Anağı kokandı kurtopları. Kurtop satıştı yırtıpı ediyen akbahanlar, vay. Yaman böyle yaptı da ki hon. Yüreğlerim ezilip ketti, diğer bağlarım kan bulup ketti ki honim. Bol, rahmat. Buldu mu? Başka yana bir talantiyiz, icadiyiz yok mu? Talant, icad köp Ake hanım. Hala kendinizi görsel doğru aramız. Aşulayı talasız mı? Buldu Ake hanım, aşulayın kendinize bayat dersen buladı mı? Buldu, uzun mu sizge alakaya çıkarmız yana? Buldu Ake hanım, en zor koşuların canından çıkan. Ake hanım, salamat olasın, beş yap bayas. Sağ olayın, sağ olayın. Buldu, kidirip geçiyor. Yok, sağ olayın. Sağ olayın. Sevgilisim arkadaş. Yosh aktyorlarni topish juda ham qiyin bo'lyapti oxirgi paytda. San'at institutiga borsak ham shu ahvol. Mana bir ko'chadan kelsak ham shu ahvol. Assalomu alaykum, brat. Salom, assalomu alaykum. Tinchmisizlar? Sizsiz. Yaxshimisiz? Siz mashtda kastingni akasi, okasi bo'yotgan ekan. Kasting akasi, okasini bilmadim. Kasting bo'lyapti lekin. Bo'ldi, aka, telefon bo'lmadimi? Yo'q. Bo'lmadimi? Yo'q. Nima qilish kerak hozir? Şiir, monolog, masal, aşula aytib berishingiz kerak. Qanaqa tilda? Badiy, adabiy tilda. Badiy qatta edi, lokatsiyasi bormi? Lokatsiyasi? Ha. Lokatsiyasi mana shu yerda turibmiz-ku. Ne bo'ldi, bo'ldi aka, siz sal dumkada ekansiz, men o'zim boshlayveraman. Nimadan boshlayman? Sherma, nimadan boshlab bera olasiz? Ne bo'yidan boshlayman aka. Sher aytib bering qani. Shermi? Ha. Bo'ldi. Sher, ha? Ha. Shermi? O'kiraman tog'larni baridan. Ona yerni otash qaridan. Otash deganga, otashiga shu deganlarga. Otash, brat, assalomu alaykum. Tinchsiz, charchamayapsiz? Toshkentdan, brat. Yaxshi. Ozgina temalar bo'lgan orada nu gaplashib olamiz. Mana shu brat tanidingizmi? Bo'ldi, o'tmadimmi? Yo'q. Mana nima aytib bera olasiz? Bir monologmi? Kinodan parchani ko'p gapirmaganman ko'chada. Bir og'iz gapga o'tib ketganmiz, aka. Bo'l, o'tmadimmi? Yo'q, o'tmadingiz. Bitta monologim bor, aytaman, so'raman, ketaman. Bitta eshitaylik, qani. Ma mahbus 01, Toshkent 01 raqam. Bo'l, rahmat sizga. Bo'ldimi? Yetib bordi. Yetib bordi. O'zimiz aloqaga chiqamiz sizga. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, oq yo'l. Jiddiylashmang, brat. Bo'l. Men o'zim chiqib qo'yaman aloqaga. Brat Addishi. Alo. Ha, kichobi. Qaydasizlar? Ularni g'olib bo'yga chaqirdingizmi? Kim aydimi managa tezsiz? Odam masabini buzermasdan. Ha, hozir boraman mana. Managa narsani tugat olaymi? Va chaqiran uningni tez-tez. To'xta. Demak, sahnamizda Lady Show go'zallari kuylaydi. Qarsa kuyla marhamat. Telefon asli, telefon asli baloda. Qizlar rasman filtrlarda olarda. Qora yuz
qilib Instagramla qo'yardi. Qora yuzim oq qilib, yuza dog'in yo'q qilib Instagramla qo'yardi. Filtrlar yo'q bo'lmasin. Qizlar sochin yulmasin. Asga tegishli mi? Filtrlar yo'q bo'lmasin. Kızlar saçın yulmasın. Yüzlerde acın köpa bilinibler kalmasın. Yüzlerde acın köpa bilinibler kalmasın. Semizni azgın kılıp kampırını yaş kız kılıp Instagramlar gezadı. Semizni azgın kılıp kampırını yaş kız kılıp Instagramlar gezadı. Kampırını yem kız kılıyor. Hey! Sütge çayger yüz kıldı. Kampırını yem kız kılıyor. Sütge çayger yüz kıldı. Filtrlerinin kuçudan kızlarga er topildi. Aldanmoqda yigitler, adashmoqda yigitler, filtrlerga ishonib. Ey adashmoqda yigitler, aldanmoqda yigitler, internetga ishonib. Ey internetga, filtrlerga ishonib. Keyingi mavzuyimiz radarlar haqida. Shafyorlarni kuydirib, chonjonidan to'ydirib, nomlari ketsin qurib, jarimalar yozarlar. Shafyorlarni kuydirib, chonjonidan to'ydirib, nomlari ketsin qurib, jarimalar yozarlar. Radarlar, rasmlar yolarlar. Radarlar, bu makar radarlar. Qo'lamasang qo'ymaydi. Voy kayi ushlab qiynaydi. Asabingni o'ynaydi. Aramingni buzarlar. Qo'lamasang qo'ymaydi. Kayi ushlab qiynaydi. Asabingni o'ynaydi. Aramingni buzarlar. Ey radarlar, rasmlar yolarlar. Radarlar, ko'rar chora radarlar. Radarlar, rasmlar yolarlar. Radarlar, bu makar radarlar. Ajdar mana shunday ajoyib kayfiyatlaringiz ko'rsatmasin. Biz esa sizni kayfiyatingizni ko'tarishda charchamaylik. Bugun ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Tashrifingiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Rahmat kelganligiga.